Qaranglar, nima ovqat pishirdim. Vachach, mana qaranglar. Shu. Wow. Shu. Вообще zo'r chiqdi. Haligacha issiq. Men kutolmasdan yeyishga tushdim. Qo'y. Wow. Koreyada ko'p narsalarga sir qo'shishadi. Даже tovuq go'shtini qovurib, sirga botirib yeyishadi. U ham mazali chiqadi, o'sha men ham yeb ko'rganman. Вообще zo'r chiqadi. Tovuq go'shtini oddiy qovurib, sirga botirib yesa, вообще zo'r chiqadi. Bu qarang. Wow. Qaynona yigiti bormi? Bor. Bir emas, to'rtta yigiti bor. To'rtta yigitidan eng ko'p yaxshi ko'radigan yigitlari sovuq nevaralari. Undan keyin tyocha, undan keyin ikkinchi farzandlari, undan keyin meni erim, birinchi farzandlari. A, кстати, buni retseptini profilimdan topsanglar bo'ladi.